Mana bu mashina istalgan paytda qulab tushadigan yo'ldan yurishga majbur. Ko'prik ostidan, uyum tuproq ustidan, yomg'irli kunlarda kanalning sirpanchiq yo'lidan harakatlanishga majbur. Bir necha fermer xo'jaliklari texnik vositalari orqali aynan Buvayda tumanida shu yo'ldan qatnashyapti, ishoning. Asosiy keng yo'l esa taqa-taq yopilgan. 50 metr mana shu shulamboni ochib bersa, aholiga ancha yo'l kiradan ham, anaqa tomonlardan ham, misol ne to'lqa tuman, boshqa viloyatlardan ham kelib shu yerdan olishadi. Shularga sal imtiyoz bo'ladi demoqchi. Hozir bu kerak bo'lgan tashkilotlarga aholi qanday o'tishyapti? Aholi mashinani mana deb qo'yadi. Agar o'zi prosta manaqa mashina kelsa, 1 tonna, yarim tonna o'tadigan bo'lsa, men hozir yo'lni ko'rsataman, qayerda o'tib turganini. O'sha yerdan o'tadi. Ketdik, ko'ramiz o'sha. Buvayda tumanining Alqor mahalla fuqarolari yig'inidagi bu hududda egasiz bir ko'prik ham bor. Odam qatnovi uchun mayli, lekin bu yerdan yuk mashinalari ham o'tadi. Qachondir ko'prikda yoki mana bu yo'lda halokat yuzaga kelsagina bu masalaga jiddiy qaraladimi? Ayrim insonlar shundan xavotirda. Boshqa yaqinroq yo'l pashti yo'q. Endi iloji yo'q, razvorat qilaysak, razvorat uzoqda. Iltimos qilardi endi shu rahbariyatdan, agar iloji bo'lsa shu yaqinroq joydan bir razvorat qilib bersan shepa yo'lida. Aka, assalomu alaykum. Siz doim qatnaysiz bu yo'lda? O'zingiz ishingiz shu yo'l bilan bog'liqmiz. Hokimiyat kadastrdan odam jo'natdi. Bu tomonda, nari tomonda yo'lga joy ajratib bersin dedi. Yo'q, yo'l. Umuman mana hozir agar borsalar paxtaga hamma pudratchilar shu yo'ldan qatnaydi. Mana bu yerga kechga kelib ko'rsalaring, hammasi damas to'xtatadi, tushib odami tushib turadi, o'zlari o'tib oladi. Qani bizga ham yo'l yaratib bersa, o'zimiz asosiy yo'lni bekitdi u tomondan. Yomg'irli kunlarda qanaqa bo'ladi? Yomg'irli kunda umuman bu yo'ldan yurib bo'lmaydi. Mashina kirib olsa, qaytib chiqa olmaydi. Endi iloji yo'q, lekin o'shanda ham odamni tushirib, maydan bir ilojini qilib o'tamiz. Yaqinda mana shu yerda bitta mashina tushib ketadi dedi mana kanalga. 12 metr yerga qo'yilgan to'siq sabab mana masofa 7 kilometrga uzoqlashib ketganidan bu yerdagi tadbirkor va fermerlar yordam so'rab tuman mutasaddilariga ekran orqali dardlarini aytishdi. Ulardan chiqqan taklif ham yomon emas. Shu prez ochib berishsa, aholiga ancha yengillik bo'ladi. Mana etga temir yo'ldan qanaqa problema bo'ladigan bo'lsa, butga anaqa ahrana qo'yadigan bo'lsa, biz butkalarni qilib beramiz, yordam beramiz. Shuni hamma uslugasiga qilib beramiz. Bizga faqat shu anaqani ochib berish kerak prezni. Buvayda tumanidagi Alqor mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi Solijon aka G'ulomovning taklifi bilan u ko'rsatgan yerni kuzatdik. Namangan viloyatiga yaqin bo'lgan Buvaydaning chekka hududida rost ma'noda sho'rlashib ketgan hudud bor. Bu yerda biror bir o'simlik o'sishiga ham ishonmaydi inson. Kichikina o'g'lim shetni tekizlab tadbirkorlik qilaman, shunaqa blok qilaman, bir ikkita ishlab chiqarish qilamiz, bir 10-15 ta odam ishli bo'lib qolar shu yerda deb biz yoshlar ittifoqiga bordik, kollejni bitirdi o'tgan yili. Borib yoshlar ittifoqiga hokimga ariza yozinglar dedi, syomka qildi, bu yerda rasmi bilan hokimga kirgizib yubordik. Hokim kadastrga chiqaribdi, kadastrdan so'rasak viloyat anaqasidan so'rab kvadratini falon qimmat etdi-da. Bu yerni birov yantag'i mana ko'rib turasiz. Yantag'i quriydigan joy. Ilgari temir yo'lni tashlandiq anaqas musor tashiydigan joy bo'lgan. Mana binolar yo'q, boshqa yo'q. Temir yo'lda kelib shetga musor tashib ketadigan nima axlatxonasi bo'lganda bu yerda. Hozir bu yerda hech kim foydalanmaydi. Baydan hech kim foydalanmaydi. Buni yer qolish uchun u azimchi pul ketmaydi buni. Tekizlab, atrofini chirib, odam ko'radigan holatga kelgizadigan holat. Endi shuni bizga bermay turibdi-da. Shetni bizga bersa, shetni bir obodonchiligini yaxshilab, men o'g'limga o'zim yordam qilib, hammalik qilaman. Shetni chiroyli qilib ishlab chiqarish tashkilot qiladi. 10 tami, 15 tami, 20 tami olishchi shetda ishlaydi. Qonun to'laydigan qilib. Boshqa anaqamiz yo'q. Bu yotdi nima yo? Bizga berib biz foydalandik nima? Davlatga nalogini to'lasak nima? Tuman mutasaddilari murojaatchining fikrlarini o'rganib chiqadilar va unga imkon darajasida ko'mak beradi deb ishonamiz. Oltariq respublika doirasida o'zining turli jabhalardagi faoliyati orqali ilg'or tumanlardan, tadbirkorlik va dehqonchilikda katta yutuqlarga erishgan badavlat insonlar yurti bu. Yosh tadbirkorlardan biri, xususan Azimjon Ibragimov ham faoliyati davomida eng muhim bo'lgan 5 tashabbusning biriga hissa qo'shdi. Uning Oltariq mas'uliyati cheklangan jamiyati tikuvchilik sexida aynidan
180 nafar shu hudud ayol qizlari ish bilan ta'minlandi. Yana oldinda 170 nafar ishchi olish rejasi ham bor. 463 ming AQSh dollari bilan ish boshlagan tadbirkor hattoki tikuvchilik dizayni va uning mustahkam ish sifati uchun Turkiyadan mutaxassislar jalb etdi. Merhabalar, ben Türkiye'den yaklaşık 3 yıl önce geldim Özbekistan'a. 4 ay önce de Altıarık'ta bu tesisi kurduk, sıfırdan işleyip çıkartır hale getirdik. Elemanların, görmüş olduğunuz elemanların hepsi nuldan eğitip öğretip işleyip çıkartışa başladık. Hazırda usluğu işleyimiz. Bundan ki gelen hedefimiz de elemanlarımızın kolunu geliştirgeninde 3 ay 4 aydan kegen kendi eksportumuzu kılışa hareket kılamız. Sizi bu yer kandırdı mı? Sizge makul mu bu joy? Makul, ben Özbekistan hem yok beni yandırdı. Ben 6 aylığına geldim fakat 3 yıl oldu, 3 yıldır Özbekistan'da işleyemem ben. Altıarık masuliyeti çekilengen cemiyatıda hazır yükünde 180 nafar kızlar iş bilen tamırlanıp ulgurildi. Yana rejada 350-400'te geçe yetkiziş imkaniyatı bor. Bularının işlerine omad tilegen holatda ularını suhbat geçorlap olamiz. Har bitta işçiler o'zining ishidan mamnun ve kayfiyatları şu işke mos tarzda oilaga ham quvonch olib kiryapti. Bu yerde biz xalatlar tikamiz, yozgi kiyimler, mavsumga qarab har xil kiyimlar tikamiz. Misol bekor nima qilib yurdik, Xudoga shukr, mana yurt boshimizda nimasi bilan ishlariga kirib oldik. Kelganimga ko'p bo'lmagan bo'lsa ham, masterlarimiz juda yaxshi o'rgatishyapti, mehribon. Hali tushmagan joylarimizni ham erinmasdan kelib, har bitta elementlarini o'rgatib, berinmasdan qilishyapti. Men o'zim shu sohaga qiziqar edim. O'zim yoqtirgan sohaga ishga kirganimdan xursandman. Hamma yoq zo'r, sharoitlari yaxshi. Ovqatlari, hamma yoq sharoitlari zo'r. Maxsus tikuv dastgohlari va gul bosish uskunalarida bemalol sifatli ish olib borayotgan ayol qizlarimizning doimiy ish va yetarlicha maosh bilan ta'minlab borayotgan tadbirkor endigi 3 oy davomida chet elga eksport masalasini o'ylayapti. Joriy yilning mart oyida faoliyat boshlagan bu yirik tikuv sexining chet ellar bilan aloqalarida rivoj tilab qolamiz. Bag'dod tumani hokimligi, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Farg'ona viloyat kengashi hamda Bag'dod tumani kengashi xodimlari shu bilan birgalikda tumanimizdagi deputatlarimiz nomidan biz urush qatnashchisi O'lmas buvamizning uyiga yetib keldik. 1943-yilda bir uyum o'liklar ostida qolgan va yoqib yuborilgan jasadlar ostidan tirik chiqqan O'lmasvoy ota mana 98 yoshga qarab qadam qo'ygan. Hali u tetik va hozircha kuch-quvvati yetarli. Uşanda Amerika, Angliya, Fransa uçurdular. Koşulma balık, armiya, yardımla. Uçurdular hem kere koşulup, su ketkense Berlin'e çabalıldı. Ben Berlin'e sonra kendisi bilirsin, yani yaralar buldum, ağırlar buldum. Ayağımdan, manas kolumdan buldum. Ben kurk olmaz kolumdan. Tuman faollari Bag'dod tumanida hozirgacha 6 nafar hayot gashtini surayotgan faxriylarni ziyorat qilar ekan, ulardagi tarixiy voqealardan tinglab tirik guvohlar hikoyalarini kelajak avlod uchun qayd etib qo'yishdi. Samimiy suhbat davomida qahramonlarimiz duolari olindi. Menga o'xshagan uzoq umr ko'rinam. Men o'zim qiyinchiligimdan hozir xursandmanki, yaxshi şu ya zamanla şeyler müdürlerim ölüp geldim. Şuna yetip geldim. Sen şimdi amalı para aldım. Oğlum uzun mülkür. Şu vaqtda ismi jismiga mos O'lmas otaning qishlog'i bo'lmoq Qorovultepadagi 13-chi umum ta'lim maktabi o'quvchilari ham dastagullar bilan qahramon bobolarini qutlashdi. Ta'kidlash kerakki, sal avval O'lmas ota maktab kutubxonasiga kitoblar ham hadiya etib ulgurgandi. Otaning umrlari uzoq bo'lsin. Vohijon G'aniyev, Inomjon Usmonov mening yurtim telekanali uchun Bag'dod tumanidan.